Hurmatli aziz birodarlar, Qirg'izistondan kelgan dehqonchiliklarimizni ko'rsatyapmiz. Agrovodiy O'zbekistondan olib chiqilgan ko'chatlar, mana hosillarni qaranglar. Hosil degan narsa quyilib qoldi. Yana bu yagana bo'lgani, yaganadan qolgani. Bu yiliga o'tgan yil bahorda hisoblandi. Yil bahorga mana 1 yil bo'ldi, xudo xolasa. Dehqonchiliklarimizdan biz minnatdormiz. Mana ko'ringlar, Agrovodiy O'zbekistondan chiqqan ko'chatlar. Ko'chatlar bir yashar. Endi buni birov bir yashar demaydi. Mana endi ikkinchi ko'chatimiz ikkinchi ko'chatimiz ham bizga yo Xudoyim berib qoldi. Shuni biz sizlarga ham tavsiya qilamiz. Endi Agrovodiy O'shda xizmat qiladi. Xudo xolasa 559 08 1200 telefoniga murojaat qilasizlar. Agar ko'chatlar kerak bo'lsa, mana biz endi buni hozir video qilyapmiz. Video qilganimiz sababi O'zbekistonlik dehqonlarga ham ko'rsatish maqsadimiz.